Demek bugün İskender hareket yapsız. Samara hareket yaptı. Samara hareket yaptı. Bir sütke de borç geladı Samara ki. Nu, 10.000 rubel. Moşumla ne borç yese böladı. Gidete bu 8.000 rubel böladı. 3-4 sütke moşun yürüyüş gerek böladı. Hulas, sizge kulağı mı yok mu körasız? Kırdı çıktığını benim ama samolyotu yan kısa böyle. Moskva'da ise yana da arzon roh olsun. Biz Peter'den arkana ait yapız. Moskva'da yana da arzon roh böyle. Doğru mu? Moskva'da kança böyle adı? 5600, 5700'ler gen bilet. Tu da avratni biletler bu. Bor. Moskva'da. Ha. Bana saat 19:40. Ben yolga çık yapan. 21:37. Oz biz D01'de turuvdik. O'zgarib 05'ga o'tdi. O'tirib, bir joyda o'tirib, qop ketmang kutib. Mana narod hamma kelgan. Yarımdan köpür Rustam Rahmonov'dan bilet olgan. Samolyotga minyapmiz. Ruslar soat 00:27. Samolyotga mindik hamma joylashib olgandan keyin. Xullas 00:44 biz qimillab boshladik. Soat 4'dan 8:00'da mana qo'ndik, tushyapmiz. Soat 4:08. O'zlari spiska qilib, hammani spiska qo'ygan, kutib olyapti. Aeroportni ichidan kutib olib, mashinalarga mindirib, chegaraga qarab yo'l olamiz. Kia Comfort. 4:31 bo'ldi soat. O'sha hammani joylashtirib, Akmal aka oxirgi patokni joylashtiryapti. 6:03 bo'ldi, 6:03. Yo'ldamiz, ketyapmiz. Mana og'alar yoz qoldi. Soat 7:28. Yangi migratsion kalarda oldik. Men dedi bitta ayolman. Borsam qanday bo'ladi? Hammaga osh, bes platni berilyapti. Ne? Shamom to'g'risi mana shunday sharoitlar borligi. Ha, gap yo'q. Alloh rozi bo'lsin. Hammasi zo'r. Akamiz kutib oldi. Akmal akamiz kutib oldi. Oborib keldi. Oborib olib keldi, xudoga shukr. Hammasi joyida. Borib keldik, zakonni o'tdik. Aynimadan ben problema. Amasiya. Mana Akmal akani o'zi bosh aeroportga jo'natishgan. Mana do'stlar, aeroportga qarab yo'l oldik. Soat 18:17 da bizni aeroportga olib kelib qo'ydi. 21:09 da o'sha pasatga boshlandi. 23:34. Pulkovaga yetib keldik. Kayk omadi didi ba mefami. Na sam deli ma gabna dorum ami. Kampanyada hami Rustam Rahmonovda. Rustam akam Rahmonov padret qilmayib uni qancha qo'limizdan kelgan jo'natgan klientlarni chiroq oborib kelishga harakat qilamiz. Eyo, hammaga assalomu alaykum. Demak, Rahmonov aviyaga asosan aloqaga chiqyapmiz. Demak, bugun Iskandar qayerga ketyapsiz? Samaraga ketyapman. Samaraga ketyapti. Iskandar o'zi shu Rahmonov aviyaga asosan sherda ishlaydi. O'zi sizlarga ko'rsatmoqchi. Qanday qilib Samaraga borib kelish? Necha pulga? To'xtang, o'zi necha pulga oldingiz bilet? 7.5 ming. Bordi keldingiz. Bordi keldim. Borib kelish 7.5 ming. Yana qanaqa rasxod bo'ladi? Yana 3 ming rubl vaditiga berishim kerak. Ha, u yerga borganingizdan keyin kutib oladimi? Kutib oladi albatta. Xo'sh, tushganimizdan kutib oladi. 3000 rubl vaditilga beramiz. Chegaraga olib borib, o'zi qaytarib keladi. Yana qaytarib o'tkazib yuboradi. Aeroportda. Da. Demak, bu hammasini bu protsessni ko'rsatish kerak. To'g'rimi? Bu GoPro ni mana do'stlar bittasini o'zim bilan olib qo'yapman, men Sankt-Peterburgda qo'yapman. Ikkinchisini mana buni esa Iskandarga berib yuboryapman. Sizlar esa bittadan like bosib qo'yinglar, kommentariy yozinglar. Demak, birinchi marta İskandar video yaptı. Kolab kuvvetli kuvvetliyle. Öyle yapmak ki çok kıkılıp olup gelirdi. Hama şarotlar körsatçız gerekti. Ayollaga kanaka. Yoş bolla bilen kanaya. Mesela erkekler kanaya. Hama şarotunu körsatçız gerekti. Mesela Peter'dan samolyot götürersiniz. Samara'ya düşersiniz. Moşna götürersiniz. Çekere'ye borarsınız. Çekere'den kelasınız. Samolyot'dan kelasınız. Qancha vaqt ketadi? Hammasiga bugun nasib bo'lsa kechki payt ravna 10 da aeroportda bo'laman. Aha. Qaytishga qaytib kelganim uje kechasi 11 bo'ladi, ikkinchi chisla. Qaysi bir sutka? Bir sutka ravna vaqt ketadi. Bir sutkada borib keladi Samaraga. Nu, 10.000 rubl. Moshinla ham borib kelsa bo'ladi. Gideta bu 8.000 rubl bo'ladi. 3-4 sutka moshinni yurish kerak bo'ladi. Xullas, sizga qulaymi yo'qmi ko'rasiz? Kırdı çıktığını benim ama samolyotu yan kısa böyle. Moskva'da ise yana da arzon roh olsun. Biz Peter'den arkana ait yapız. Moskva'da yana da arzon roh böyle. Doğru mu? Moskva'da kança böyle adı? 5600, 5700'ler gen bilet. Tu da avratni biletler bu. Bor. Moskva'dan ha. Da.
Savolla köp öz bilas her gün odamla bilan gaplaşacağız. Savolla köp judayam. Mazga kameran beror yapma. Karoçi, moşne kılı video op gelin. Hemen artık çünarlı böse. Mayli mi? Bana biz özümüzde akmalaka vaditel bor, uyağdan kutu oladı. Bemalı şonçli, bor kesayla böyle de özler kutu oluşup, özler çekerek o borup, öt kızıp, özleri op gelip yana uçuru oruçlar. Bula tamasın körsat çıkere. Tamasın körsat. Çok yakılı. İskender. Kameranı beri yapar mısın sizge? Veldir. Padvayet kımayın lakin, çok ki video olayın. Bir orta savol kop gitmezsin. Kımayın nasıl bize. Yapıyor. Dostlar en iyi şonçlu ve arzon biletli. Rahmet ve ayak asası. Benim alık eller asla. Şunaka. Davay. O maddesi versin. Sağ ol bulayım. İşte boşluğu olduk biz. Aha. Hay. Dostlar, kımaya hayırlı geç. Bana saat 19.43. Ben yolga çıkıyorum. Hazır Pulkova aeroportiga boramız. Özüm de kollektivimle hayırlaşkım geldi. Muhabbat var. Yaxshi qolinglar. Bo'pti aka, yaxshi qolinglar. Do'stim. Okay. Menga tilaysizlar. Aka. Yaxshi. Hammaga kimda savoli, qanday savoli bo'lsa, nasib bo'lsa, hamma savoliga javob berishga harakat qilamiz. Pulkova aeroportiga qarab yo'lga tushdim. Do'stlar, Pulkova aeroportiga yetib keldim. Pulkova aeroportiga yetib kelgandan keyin mana 21:37 atpravleniyaga chiqasiz, 2-chi etajga. Bu yerda sizlarni tekshirib ichkariga kiradi. İçkari kirgandan keyin stoyka registratsiyaga boriladi. Hozir men hammasini ko'rsatib beraman. Aeroportga kirib olgandan keyin mana katta ekran turadi shu yerda. Informatsionniy. Bu yerdan kelib siz qidirib yurmaysiz. Mana 213, 224 ko'rsatib qo'yibdi. Yana ozgina yurgandan keyin 201, 212. Mana shuni oldidan 201, 212 ni oldidan yurib kelaverasizlar. Mana 201, 202. Bu stoyka registratsiya. Bu to'g'ri topib kelish uchun kelasiz. Bizdan bilet olgan uje mana yig'ilib, sekin-sekin yig'lab bosh, yig'ilib boshlayapti. Mana odamoy ki uzbekira nam edona, tojiki gamezana. Ina akoy ki tojik, tojika inam yaka. Assalomu alaykum. Soz tenji. Ay ki bilet gerifti aka. Ay aviakasay Rahmonov. Sozay? Maqul ay okey, narxo sozay. Sozay aka. Assalomu alaykum. Metonen amay nomeroy İna mize meistaku zang zanen biletoy Dushanbe meren, Kujo meren, Zayezviez mekinin hamasha hal mekinim. O yüzden ki baroy khamaton nişon metiyem çıxı meşavad, Kujo meravad, hamasha. Ручной кладью регистрируется на стойках 301, 303 и 215. Все города, все рейсы, я могу вас проводить. Dostlar, agar ki registratsiyada turganingizda 210 dan 212 gacha mana shunday Pabeda, agar ki Pabeda aviakompaniyasidan olgan bo'lsangiz, mana shunday kelib, o'zini ishchilari faqat ruchnoy klad bilan bo'lsa, olib borib o'zim o'tkazaman deyapti. Hozir men o'zimizni odamlarni yig'ib, o'shalar bilan o'tamiz. Bu yanada tezroq bo'ladi. Yana bir lifehack sizga. Hozir men o'zimiznikilar bilan ketdik. Hamma raftem aka u. Raftem. Shid raftem. Boramiz, o'tamiz. Registratsiyadan qolganini yana ko'rsatib boraveramiz. Mana do'stlar, ochratda turibmiz registratsiyada. Faqat pasport kerak bo'ladi. Pasport. Tamam. Boshqa hech qanday dokument kerak emas registratsiyadan o'tish uchun. Do'stlar, registratsiyadan o'tkincha sizlardan so'raydi, "Kuda letite? Qayerda uchyapsiz? Qayerga uchyapsizlar?" Javob berasiz, "Samaraga" deb. Keyin sizga mana bunday pasajishni talon beradi. 212 ni oldiga kelgandan keyin ro'parasida bor, ro'parasida mana Sunlight reklamasi turadi. O'shaning ro'parasida mana stoykalar. Sherdan keyin o'tib, narigi pasajkaga borasizlar. Sizlar bu stoykadan o'tib olgandan keyin sizlarni polni tekshiradi. Samolyotga minish uchun bezapasnimi, yo'qmi? Hammasini tekshirib, kiyimlarni, kurtkani, nima mumkin bo'lmagan narsalarni hammasini olib tashlaydi. Shu yerdan o'tib olamiz. Do'stlar, bu tekshiruvdan o'tgandan keyin D1 pasajkani qo'yib beradi. Mana D1 meni sluchimda D1 sizlarga ham o'zingiznikini qo'yadi. O'tgandan keyin shu tekshiruvdan o'sha joyda topib borish kerak. Mana hamma kasa ketyapmiz. Endi D1'de topish uchun hamma joyda sizlar uchun informatsiya qo'yilgan bo'ladi. Passajirlar uchun. Shuni o'tgandan keyin sirasi kelib mana shu yerdan ko'rib olsalaringiz bo'ladi mana. Bu taraflar ko'rsatyapti. Выходи на посадку, не на посадке. Bizga mana D1 kerak, D1. Значит, strelka bilan ko'rsatyapti, strelka u tarafga. Boramiz. Mana kelganingizdan u tarafi D4-28 ekan. O'tib ketmasdan mana D1, D3 strelka qilib ko'rsatib qo'yibdi. Bu tarafga yuramiz. Do'stlar, hozir 2-3 ta passajir joyni adashtirib boshqa joyga o'tib ketibdi. Hozir men ularni topib harakat qilaman.
kerakli joyga olib borishga shu joyda aytib qo'ymoqchiman. Agarki registratsiyadan o'tib boshqa joyga ketib qolsalaringiz, bu внутренний рейс. Sizlar neytralni zonada emassizlar. Agarki registratsiyadan o'tib samolyotga minmadingizmi, biletga kuyib Rossiyaning ichida qolaverasizlar. Bu agar O'zbekistonga ketayotgan bo'lganingizda sizni qidirib samolyotga minmaguncha olib ketishar edi. Bu joyda hech kim sizni qidirmaydi. O'zingiz pasajni talonga qaraysiz, mana nima ko'rsatyapti? D1 mi? O'sha D1ni topib borishingiz shart. O'tib ketgan pasajirlar topdim, mana olib boryapman imminent kerakli joyga. Do'stlar, mana shu joyga ahamiyat berasizlar. Bu juda ham muhim. Har doim uyga ketguncha to'g'ri sizlar o'tirasiz, sizni familiyangizni aytib ham chaqiradimi masalan. Bu unda emas, bu внутренний рейс. Agarki samolyotga minmadingizmi, biletingiz kuyadi. Bir joyda o'tirib qolmang, har doim внимательно qarang. Bizni do'stlar, sizga berilgan pasajirni dalonga D01 yozgani bilan, D01 yozgani bilan bu yerda внутренний рейсларда pasajga bo'ladigan joyi har minutda o'zgarib turar ekan. 10 minut, 20 minutda o'zgarib turadi. Hozir biz D01 da turuvdik, o'zgarib 05 ga o'tdi. O'tirib, bir joyda o'tirib qolib ketmang kutib. Har doim ekranga qarab turing. Hozir biz D05 ga keldik, hamma yig'ilib Chelyabinsk uchib ketadi, keyin Samara boshlanadi. Mana narod hamma kelgan. Yarimidan ko'pi Rustam Rahmonovdan bilet olgan. Mana hozir shuna kelib bittasini so'raymiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Qayerdan bilet oldingiz? Rahmonovdan. Aha. Shunday aytdim-ku. Hammasi pasti yarimidan ko'pi bizdan olgan. Kutib turibmiz hozir pasatkani, nasib bo'lsa hammasini sizlarga ko'rsatib boramiz. Do'stlar, yana bir life hack ko'rsataman. Pulkva onlayn tablon telefoningizdan topasiz va qidirib o'zi uchmoqchi bo'lgan shaharingizni topasiz. Mana Samara topganingizda mana ko'rsatadi. Выход 05. Mana shunga ham qarab tursangiz, adashib qolmaysiz. Do'stlar, mana hozir reis almashdi. 5 D01 ga beruvdi. Даже посадочный талонimizga D01 yozilgan edi. Biz D0 ga bordik. Внимательно eshitib turdik. D05 ga almashdi degandan kelib D05 ga keldik. Shunday vaziyatlar bo'lgan, shunday holatlar bo'ldi. Shu aytilgan joyga borib o'tirib, kutib o'tirgan odamlar bo'ldi, reisdan qolib ketgan. Mana shuni inobatga olasizlar. Obязательно naushniklarni olib qo'yib, tepadagi e'lonlarni eshitasiz. Mana do'stlar, xullas yana almashyapti. Pasatga yana almashyapti. Hozir D05 bo'lib turibdi. Endi D09 ga o'tkazishmoqchi. Biz hozir hammamiz yig'ilib kutib turibmiz. Qani qayerga o'tadi? Xullas, sizlarga o'sha gap. Hech qachon o'tirib kutmaysiz. Faqat obyavleniyalarni tepadan gapirib turgan gaplarni eshitib, qayerdan almashganini bilib turasiz. Xullas do'stlar, reis almashyapti. Yana uchadigan joyimiz D09 bo'ldi. Shunday qilib hammani aytib hozir o'sha yerga olib boryapmiz. Do'stlar, ehtiyot bo'lib, shu narsaga ehtiyot bo'lasizlar. Bir joyda o'tirib kutib qolmasdan so'rab turasizlar. Do'stlar, xullas, qayerda Samara yozilganini ko'rmaguncha bir joyda turmaysiz, qidirib, topib, so'rab kelaverasiz. Sizlar pasatkaga boryapsiz. Do'stlar, samolyotga pasatkaga o'tish uchun faqat pasport, pasajirni talon, tamom, boshqa hech qanday dokument kerak bo'lmaydi. Hammasidan o'tgandan keyin uje samolyotga minamiz. Pasatkaga boshlanadi. Samolyotga minyapmiz. O'zingizning joyingizni topasiz. Do'stlar, soat 00:27. Mana samolyotga mindik, hamma joylashib olgandan keyin уже uchamiz. 00:45 da uchib ketamiz. 2 mart 00:27. Do'stlar, 00:40 bo'ldi.
biz yürüp başladık. Bana bitti opa örgat yaptı kanday kılıçtı. What that a power rod? Xullas 0044 biz qimillab başladık. Hozir uchamiz do'stlar. Do'stlar samolyot qo'nyapti. Soat 4 dan 8 to'tda mana qo'ndik, tushyapmiz samolyotdan. Всего хорошего. Ana shunday qilib, hozir nasib bo'lsa bizni Akmal aka kutib turibdi. Hozir hammasini ko'rsatamiz. Soat 4:08 qanday aytilgan bo'lsa, o'sha vaqtga nasib bo'lsa kelib qo'ndik. Mana so'raganlar uchun bizni kutib oladimi, qanday bo'ladi deganlar uchun juda ko'p savollar bo'ladi. Bizni aeroportda ichida kutib oladimi deb. Mana hozir aeroportda ichidamiz. Hali men Akmal akani oldiga borganim yo'q. Mana o'zlari spiska qilib hammani spiska qo'ygan, kutib olyapti. Hozir boramiz yaqinroq. Hammani spiskasi bor. Mana shu hamma bizdan bilet olganlar, Akmal aka ichkaridan sherda o'zi turibdi. Kutib oladi. Hoz boramiz. Mayli. Savol. Assalomu alaykum. Akmal aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ishlar yaxshi ketyaptimi? Mana spiskani ko'rsatamiz. Mana hammani yozib olib, jumani bormi aka? Kutib oladi. 1000 rubl tashab qo'ying, joyizni bron qilamiz degan odamlar. 1000 rubl tashaysiz, joyizni yozib, bron qilib, spiska qilib qo'yadi. Va albatta mana shu chiqqan joyizda, hozir mana shu yerdan mana Samarqand aeroportidan chiqqan joyimizdan aeroportni ichidan kutib olib, mashinalarga mindirib, chegaraga qarab yo'l olamiz. Hozir shu jarayon ketyapti, mana hammani yig'ib. Ayollar Adelna bo'ladi. Mana birinchi patokni jo'natyapmiz. Majjon yo'qki boraveringlar. U odam bagajni spiska chet qoldirmoq. Birinchi patok ketdi. Ana, pasport hakimi. Pasportga mana buni yo'q. Qaymo. Tilboja proyektli. Odam bo'ldi. Oltita odam birinchi patok ketdi. Podkastga. Davlat. Kishi. Mana ikkinchi patok ketdi. Fabrika. A kamera? To'qaytib. Rafti. Raftangi. Rafti. Raftangi. Mana ikkinchi patok ketyapti. Ayollar so'raganlar uchun, ayollar qanday borsa qanday bo'ladi deb so'raganlar uchun ayollarni Adelna olamiz. Ayollarni Adelna olib, Adelna mashinaga yuboriladi. Mana 3-chi patok ketdi. Mana bizlar ham chiqib boshladik. Hozir mashinaga minamiz. Kia Comfort. Ketdi. Skoda Rapid. Uje hammani joylashtiryapti. 4:31 bo'ldi soat. Uje hammani joylashtirib, Akmal aka oxirgi patokni joylashtiryapti. Mana hozir nasib bo'lsa o'zlari keladi. Suhbatini olib, qanday bo'lyapti, qanday borib kelyapmiz. Hammasini yoritib berishga harakat qilamiz. Hamma savollarga javob topishga. Mana do'stlar, aeroportdan kelib hamma mana shu shaurmacha degan kafechaga yig'ilyapmiz. Berdan perekusit qilib, shu bilan nimaga ketamiz? Granitsaga qarab yo'l olamiz. Ko'plar aytibdi, abet qilishga uspet qilmadik, o'zin qilishga uspet qilmadik, qanday bo'ladi? Granitsagacha qanday borib kelamiz deganlarga. Do'stlar, samsa bizga, salat, sok, salat, chikan, xizmatda. Qanday bo'ldi aka? Qiynalmayapsizmi? Mana do'stlar, zapravkaga yetib keldik. Birinchi zapravka ekan. Soat bo'ldi. 6:03 bo'ldi, 6:03. Yo'ldamiz, ketyapmiz. Mana og'alar. Qanday bo'lyapti og'a? Normal, yaxshi. Normal bo'lyapti. Ha. Kelgandan kutib oldimi? Qiynalish yo'qmi? Mashinada joylashtirib kelyapmiz ana. Ha. Sovqatganlaringiz yo'qmi? Yo'q. Yaxshi, zakonniyammiz, normal. Yaxshi. Yaxshi, shunday qilib ketyapmiz. Qolganini yo'lda ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Yo'l hozircha qorong'u, sal yorug' bo'lgandan keyin o'zi yana videolar olib boshlaymiz. Mana do'stlar, ketyapmiz.
8. Borishimizga yana 49 minut. 49 minut yo'l qoldi. Chiroyli zakat chiqqan oftob. Shuni bir sizlarga ko'rsatib qo'yayin. Mana ketyapmiz. Hamma yerda. Do'stlar, bunda O'zbekistonda manzarasida bo'lib quyoshlar chiqqan chiroyli ketyapmiz. Zerikishlar yo'qmi? Hammasi yaxshimi? Qiyinchilik yo'qmi? Yaxshi kelyapmiz mana. Yana oz qoldi. 34 minut. 34 minut yana yursak, granitsaga yetib boramiz. Mana soat 8 dan 3 ta o'tdi. Granitsaga yetib keldik. Endi ozgina ochratdi kutib turibmiz. Mashinalar ko'p, odamlar ko'p. Soat 5 larga yo'lga chiqqan bo'lsak, issiq kafelarga yetib. Yana 3 soatga yetib keldik granitsaga. Hammaga xayrli kun do'stlar, mana yangi migratsionkalarni oldik. Migratsionka oldilaringizmi? Oldik, yaxshi borib kelyapmiz yana, ajoyib. Xudoga shukr. Xudoga shukr, kutib olishdi, yana kuzatib qo'yishyapti obratni yanada. Xullas, vivid. Mana kelasizlar, kelgandan keyin sizlarga berilgan vaditil bilan, vaditilni nima desa gapiga quloq solib, tez-tez shu unday qilinglar, bunday qilinglar, ular berga kelib, o'zi biladi-da qayerga nima qilishdi. Tez-tez shu aytgan, baqa keling, ochratga turing degan joyga tez-tez turing. Bugun ochrat ko'proq ekan har kunga qaraganda. Ha, o'tdik, xudoga shukr, yaxshi. Qolganini hozir kafega borsak hammani olamiz. Do'stlar, yana eslatib qo'yaman. Tamojniga borganda musor tashash, videosiga yozda uydagilar bilan gaplashish, videoga olish qayerdadir qat'iyan man etiladi. Agar Rossiya territoriyasida shu ishni qilsangiz, Rossiyadan sizni dokumentlaringiz yaxshi bo'lgan taqdirda ham deport qilishi mumkin. Shuni eslaringizdan chiqarmaysizlar. Vaditil sizga har doim aytadi, buni men ham aytib o'tay dedim. Mana do'stlar, biz yetib keldik kafega. Qanday mashin bo'ladi, qanday mashin bizni olib borib keladi deganlar savollar juda ko'p bo'ladi. Hozir ko'rsatib o'taman. Lada Granta, Lada Vesta, Kia Rio, mikroavtobus, Toyota Camry, Kia, Logan. Bu Akmal akaning mashini, mana shu Logan. Mana shu mayda mashinalarda, mana yana bitta Kia Rio, mana shu mayda mashinalarda oborib olib keladi. Shu joyda yana so'raganlar uchun sizni mindirgan vaditil Akmal aka sizni kutib olib, qaysi vaditilni mashinaga mindirib yorsa, o'sha mindirgan vaditil oxirigacha oborib, sizlar bilan qo'shilib chiqib, qaytib kiradi. O'sha protsedurani videoga olishda iloji yo'q bo'lganligi uchun olmadim. Shunday qildik do'stlar, Akmal akaning ikki og'iz suhbatini olamiz. Akmal akadan so'raymiz, qani qanday bo'lyapti o'zi? Ishlar qanday ketyapti? Ay do'stlar, sizlarga nima aytayman endi? Mana hammalari kelyapsizlar, ertalab masalan tonda tushyapsizlar. Harakat qilyapsiz, mana shaurmaxonaga to'xtadi, mana narsa kimga perekus kerak bo'lsa olinglar deyapti. Shu chegaraga borib, kundan kuniga sezon boshlanyapti, odamlar ko'payapti. Ko'payapti hozir ham. Shu uchun to'xtayapmiz ki yo'lda, bu narsa olinglar deb. Keyin yana bittasi buki, o'shanga kim masalan bilet olsa, bilet olgan kunida sarazim bizga обязательно o'sha kuni menga biletni tashla, men o'zi bilamanki, mana shu odam falon kuni keladi deb. Mana bugun ham men 45 ta odam deb borgandim, 51 ta odam ketdi. Uni keyin sizga mashina topish qiyinroq bo'lib qoladi. O'shanga nima bo'lyapti-da, mashina yuz qilgan bo'lmaydi. Просто kelin ko'chaga chiqqandan keyin men shaharga kelinni olib kelishim kerak bo'ladi. O'sha shahardan mashina borsa 1 soatda bo'ladi. Uchi bitta mashinada olib kelib mana jo'natdik, o'zlar ko'rdingiz. Shunda qolmaydi. Ko'rdim. Biz harakat qilamizki, men klientlarim o'sha aeroportdan chiqib to'g'ri ketsa, menga yaxshi bo'ladi. Chunki kalitsiya odamni bilaman, qaysi mashinada kim o'tirgan bilaman. Shunday. Keyin kimda, aziz do'stlar, registratsiya bermay bo'lmasa,
işlerden çıkması. Yolda ciçe biçe rastgol böyledi. Sen может 1 metre, может 2 metre, даже 4 metre geçe gay toktaşımız diyor. Şimdi gay biz tamamında hakikaten ama salamalık kanalımız kalasını gay bilen. Çipçe verip çıkıp getirmemiz. Şimdi, şimdi. Demek okşar dememez de, Peter'e okşar katta iştiraf, ondakaya hareket etmemiz ki, klinitlerimizde katta ziyanı tekmesin. Çünkü çipçe rastgol bilen, ötüp geçsin de etmemiz. Hullaz, hullaz dostlar, bilet aldınız mı? Bilet aldınız. Biz her dönem sizler gayet boramız. Vaditilga obizatelni predupredzhat qiling deb aytamiz. Endi hozir vaditil требует qilyaptiki, mana bilet oldingizmi? Именно o'sha kuni biz har doim WhatsApp nomerlarini beramiz-ku. Именно o'sha kuni telefon qilasiz yoki WhatsAppdan biletingizni rasmini tashab, rasmini tashab yozing, men mana shu chizloga bilet oldim Rahmonov aviakassadan deysiz. Tamam, sizdan qilinadigan ish shu. Keyin sizni o'zingizga yaxshi bo'ladiki, kelganingizdan kutib oladi. O borib, olib kelib, mana bunday choyxonalarda dam oltirib, nasib bo'lsa jo'natadi. Yana savollarimiz shundayki, Akmal aka, mana ko'p telefon qilishadi, ayollar bo'lsa, mana men deydi bitta ayolman, borsam qanday bo'ladi? Shunga ham bir javob berib o'tsangiz. Endi aziz do'stlar, ayollarni aytaman, harakat qilamizki, ayollar keladigan bo'lsa, o'sha bilet olgan kuni menga tashlasa, men harakat qilaman o'sha kunga kelgangacha. Keşkulunga palyottan aldın birbirini telefona taşıyıp ben ki 4-5 ayol bitti bulaylar kirlerim. Eğer ayol bu megan payette ayol kişi fakat aldı. Vaditilyon da aldı sizin de burada. Eğer 3 ayol boşa bitti arka maşında. Arkası yeni de. Eğer o ayollar kub olsa komple komple maşa ayol kılamış ki sen birbirinden sohbet kılıp kete uğrasın de. Qilib ayollarda adilna qilishga harakat qilasiz. Iloji boricha ayollar adilna bo'ladi. Agar keyin shunday bo'lsa-ki, tajribiy ayollar masalan er-xotin bo'lsa, ular ajratimiz yeringni yonda ketaveradi. Albatta, albatta. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, mana podpischiklar salom deyishapti. Birga hamma bilan borib kelyapmiz. Kimda masalan kızı mesela sinisi bulsa korkmayıp cönet olurlar. Biz hareket kılalımız ki yordamımız tek sürdü. Şunday şunday yakın. Kerek bulsa ben şu çoğunda o zaman keçerim kimle kal yapman ki çünkü ayarlar böyle yaptı. Başka khanada mesela başka erkekle okul yaptı. Mesela biz kanak okulimiz yaptı. Hicalet bölmeler, manşette, opa singillerde. Bunlar adilla khanalarda kulfiler. Şerayet kılıp verip. Demek okula yaptı deganiz bu deganı. Bilet borib kirdi chiqdi qilib kelganidan keyin agarki to uchish vaqtigacha 5 soat 10 soatdan ko'p vaqt qoladigan bo'lsa bemalol shu yerda dam olib bemalol shu yerda dam olyapti sharoit qilib beryapti shu dam sharoit qilib berasiz ayollarga aldi yana bir ikkita narsalar kamchiliklar uni oldik endi bo'li ichi havola issiq bo'lsa yana divan karot ham qilamizki bu hostellar o'sha no bespilotni hostellar ham inobatga olasizlar do'stlar. Menga spokoyna kelaveringlar. Harakat qilamizki, mana Rustam akam Rahmonovni padvet qilmayib, uni qancha qo'limizdan kelgan jo'natgan klientlarni chiroq oborib kelishga harakat qilamiz. Biz tomonda masalan shopirlar tomonda biron kamchilik bo'lsa, siraza menga telefon qilib aytsa, men siraza shopirlari rutbizat qilmayman, shuncha siz tomondan kamchilik bo'lyapti deb.
Hammasi komfort bo'lishga harakat qilamiz. Shunday do'stlar. Do'stlar, tashkillik zo'r. Bugun osh ekan. Hammaga osh, bezplatni berilyapti. Osh. Biz nasib bo'lsa osh deymiz. Keyin vaqti bori bilan o'sha granitsaga qarab yo'l olamiz. Бо як бори дига салом алейкум барои одамое ки тоҷик забон наймеган чиба фақат одамое узбек забонро нишон метиен ина акамон али мардон чихе буда ка рафтем омадем ку беҳтарин комментария карин о одамо меган мақсади хеву хе меган шунидан кай бувад мона дидан кай ки омади диди ба мефами насам дили ма габ надорам ами компания да ами рустам рахмонов да اومدیم ای ایرپورت خوشرو بسترچاد مون کدام گرفتم بردم گرانیسا ای گرانیسا گشتیم اومدیم با مخصوص جو برای مهمونو مهمونداری جای خوب با بگه سمالو دستور میکنن نصیب باشه با میریم با منزلومون هزار رحمت گاب نیست مالیکه هزار رحمت برای کمینتاریا میتونین لوبوی وقت میتونین بیلیتو را خرید کنین دینی پرکتی تفسیه میتیم اکه؟ همینا بگو خیلیم دیده خدن سرا زنگ زنن شوکرا برای سرسمه نشتن که که بلیت خریدین پنج آدم را شدن بود پنجه آدم برو ما بو مجبور شدن بو اکتی ماشین کوان بلیت که خریدین سرا شفیه را زنگ میزنیم میگویم که بلیت خریده گویم اکه همیز روز در روز شم میگویم نه وقتی که بلیت خریدم آدموش مو واید پارتین رقمای شوفیرو پارتین زنگ زدن بایو بچورو اگجو میدونم وقتی پارتن وقتی او زنگ زدن شما گاوش میزنین رنگی مو چخه کدیم همون خیلی یک اون کم بودی نشی شید رحمت کلا نکه برای کمینتاری ازو رحمت ما بخبو گم میدونم محسن میدید اینو کربچه نو دینو مومگی اوچگی دین اومد کی برای این بچه خوب کنه همین کمپانی کی بیا دیگه لطفا باید ادیو پکتاچ بروشو تا یه موش برای مو برای کلیدای فروشی نه چی نمی برای بیاد برای پوجات کردن برای موجه مقصد برای موجه رو بیام به حال خوروان ازور نکشم پول است شو تشومگانلارگه تشنتر بیرامن من یانگی ادیو یانگی پلیت ادیو کورپچه کورپچه خودش اوزمزده کورپچه های توجیکی توجیکی اینا کلیب بیم الان همه سی سیزلر اوچون آلنگن دمالش اوچون کلیب کامنتلر کورستمز منش کامنتلر بیم الان دمالب mana komnatalar dam olish komnatalari qilib beradi xuddi o'zimizdikiday bemalol yotib dam olib do'stlar komnatalar ko'p oddiy komnatalar juda ko'p hammasiga odam bo'lgani uchun hammasini ololmadik bu yerda namoz o'qiyman deganlar uchun joy namozlar hamma sharoitlarni qilib berishadi Do'stlar, mana yana bir akamiz sherda uchratib qoldim. Bizdan bilet olib, nasib bo'lsa kelib, mana kirdi chiqdisin, qildi bir ikki og'iz suhbatni olaylik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, o'zingizni tanishtiring, qayerdansiz? Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanidan. Qayerdan kelganmisiz? Shakarqamish mahallasidan. Oha. Jonman aka. Men shamni o'mtovorsam, shunday sharoitlar borligi. Ha, gap yo'q. Alloh rozi bo'lsin. Hammasi zo'r. Akangiz kutib oldi. Akmal akamiz kutib oldi. Obarib keldi. Obarib olib keldi, xudoga shukr, hammasi joyida. Ishlaringiz omad. Tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilamiz, akalar, qo'rqmasdan olib kelaveringizlar. Mana men shunday olib keldim. Rustam Rahmonov zemliyaga ekansiz, bunday olib qaragan. Rustam Rahmonovdan oldik. Ha. Ma'qul bo'ldimi? Ha, ma'qul aka, hammasi. Cho'tga rahmat hamdi. Shunday do'stlar, mana shu yerda hozir hammamiz dam olib o'tiribmiz. Ha, demak, yarim soatdan keyin uj yo'lga chiqamiz. Mana do'stlar, faqat kelgan odamlardan emas, shafyorlardan ham bir nima olamiz, intervyu olamiz, shafyorlardan ham ikki og'iz suhbat olamiz. Assalomu alaykum aka. Tanishtiring o'zingizni, qayerdansiz aka? Assalomu alaykum, Tojikiston. Tojikiston aka. Metoni Tojiki gavzani, metoni Tojikiston. Ha, xayr so'zlar.
çıxılar bax, çanta adam yaqruzda mı desən? Yaqruzda çilkas, pancoka, şakas, parazın. Ha. Yaqoq bisyota yaqoq kamta kamta. Hamasla uspetka desən oxu? O inşallah yaqon bor deyir nə qədər yem, hamı klientura vəbrim burda var desən. Yaqon afazaniya, yaqon. Baroy uspetkadanış çıxır kinə boyaq. Amma peşəki zəng zanam. O peşaki zanzam ora predupredizkem ora jo tayor mishim. Restre chashmekim, mebarem miyorem. Bu urusi qatiya borgazam odamoy ki uzbek zabonay bifama. Chtoby ani khorosho priyekhali, vstrechali, chto ani dalzhni zdelat. Ну zaray nam pozvonit, chtoby my pregotovilis'. Поехали, встретили с аэропорта, отвезли, чтобы все было на высшем уровне. Шинэ, дослер, билет олдыңыз мы? Сразу телефон кылып, мен Рахмонов авиакасадан билет олдым дейсіз. Берді сізлерді сразу күту олып, есімлерізді язып қояды, кегенлерізді кейін. Мені кім күту олар екен деп, қиналмай юрышларыз үшін. Хыдыда, рахмат калон ака. Саламат болсын. Maşallah. Nə vəşə murəmmədir. Şir, rəhmət qalın. Assalamu alaykum aka. Yaxşısınız? Qayırdansınız aka? Özünüzü tanıştırın. Mən Tacikistandan, Qabaqondan. Vay, zörkə zəmliyə gəkanmız. Qanday oldu? Barıb geldinizmi? Ha, barıb geldik. Zakonu ötdük. Mənimadan. Ben problemə. Amma siz yaxşı. Kəgənizdən kutub aldınmı? Qınalmadınız? Yox, qınalmadım. Kəgənizdən kutub aldım. Familiyayı falan yaz. Özləri o barıb, o gəldi. Özləri o barıb, o gəldi. Ujinə nə yediniz? Ujinda osh. Osh. Yoqdimi, shirinmi? Ha, yoqdi, shirin. Tavsiya qilasizmi? Rahmon fabrikasidan. Ha, fabrikasi yaxshi, zakonli. Borib bemalol. Ishonchli ekanmi? Ishonchli. Borib keldik mana, hammasi yaxshi. Ukrainadan o'tib keldik. Osh. Shunday do'stlar. Tanlovda adashmanglar. Mana aeroportga hammani jo'natyapmiz qaytarib. Mashinalarga mindirdik. Mana Akmal akani o'zi bosh aeroportga jo'natishga. Yolunu. Hamma öz vaqtida yetib boradi, nasib bo'lsa. Borib uchun. Trofka bo'lmasin deb bir vaqt vaqt chiqaramiz. Chiqamiz, borib uchun yarim soat 15 minut oldin o'tirsa yaxshi-da. Ha. Kim nasib bo'lsa hozir aeroportga yetib borib hammasini ko'rsatamiz. Mana do'stlar, aeroportga qarab yo'l oldik. Hamma shu yerdami? Qolib ketmadingizmi? Hamma shu yerda. Akmal aka ham shu yerda ketyapmiz aeroportga. Aziz dostlar, agar kim aeroportdan mana shu yerda ichkarida kutib turgan payti reski ko'chaga chiqib qoladi-yu, o'shalardan bitta iltimos shuki aka-ukalar, ko'chaga chiqsalar mana shu katta reklama bo'lsa, mana shu yerda platniy parkovkada mana mashinalarni platniy parkovka turadiki, shubi 800 metr peshkan bormasin-da u tomonga. U ko'chaning boshiga borib, men olib boraman. Mana kelyapti. Men shu yerda 50 metr parkovka olib kelaman, mashinaga mindiraman-da o'sha uchun aytamanki, kim reski chiqib qoladi-yu aeroportdan ko'chaga bizni kutyapti deb. O'sha paytda mana shu joyga kelsa menga yaxshi bo'ladi-da. Uzoqqa ketib qolmasdan. Ha, uzoqqa ketmasin-da. Ruski mana shu reklamani ko'radi, Lada katta reklamani. Mana katta reklama. O'shaning yonida joyda. Mashinalar shu yerda bo'ladi. O'zi aslida ichkarida kutib oladi. Agar kimki chiqib ketadigan bo'lsa, uzoqqa ketib qolmanglar. Platniy parkovkada mashinalar turadi. Shunaqa bo'lsa yaxshi bo'ladi. Mana do'stlar, soat 18:17 da bizni aeroportga olib kelib qo'ydi. 2 mart 00:45 da uchuvdik. 4:10 da kelib tushdik. Oborib, olib kelib 18:15 da mana qaytarib Qurumoch aeroportiga olib kelib qo'ydik. Endi mana o'zlari Akmal akani hammani olib kelib, hozir registratsiya stoykalariga boramiz. O'zlari kuzatib yuborishadi. Do'stlar, bizlarga registratsiya boshlandi. 9-10 stoykaga boramiz. Hozir hammani so'rab chiqdim, hamma shu yerga kelgan. Hech kim qolib ketgani yo'q, hamma yetib kelgan. Gapiring, aka. Nima deyayman? Borib keldik, hammasi zakonli. Yoqdimi? Yoqdi, zo'r. Ishonchli. Ishonchlimi? Tavsiya etasizmi? Tavsiya etaman, albatta. Yaxshi. Sog' bo'ling, aka. Shoferlar olib borib olib kelish. O'zlaringizni olib kelib qo'ydingmi, o'zingiz keldingiz? Olib kelib qo'yadi aeroportga. Uchib ketasizlar. Hammasi yaxshi. Tanlovda adashmaysizlar. Tanlovda adashmaysiz. Do'stlar, samolyot mindirishga tayyor. Vaqtam bo'lib qoldi, mana hammamiz kutib turibmiz.
Hazır tez orada pasatka başlanadı. Yigirma biru 09'da uşu pasatka başlandı. Nasıl olsa 21:30'da Samara vaxtı bilen uçup getirmez. Ama pasat işini talan. Yani zaten yine altıdan вообще ставить его. Ну, я там сюда, когда кого-то встречаешь, там не торчать. Посадки были апты, дослар. Куда подъезжает, там сейчас, одам көп. Первый час, турбо, второй. А, я вообще это келли, я обратно кидаем, обратно дурик, хотя бы, я. Вы за вахта дамы? Вы за вахта, когда я. Вообще просто так. Я остановлюсь, стою прямо у террасы, не надо двигаться куда ничего, и меня машина там встречает. Добрый вечер. И даже если очень сильно хочется, что делать? Welcome aboard the Boeing 737-800 of Toledo Airlines. We kindly inform you that our turn is coming. Сегодня вам с удовольствием окажет помощь экономической Do'stlar, soat 21:35. Mana biz qimillab boshladik. Peterga kelib tushdik. Qor yoqqan. Avtobusda kelamiz, avtobusda. Mana do'stlar, soat 23:34. Pulkovaga yetib keldik. Pulkovaga tushdik. Mana Peterga keldik. Xullas do'stlar, aeroportdan chiqdim. Mana hamma 39-chi avtobusga minib uyiga ketishyapti uje. Mana ofis. Rahmonov aviakassasida mana kursda o'zimni ish joyimda o'tiribman. Bugun nechinchisi do'stim? 3-mart do'stim. 3-mart. Esingizda bo'lsa, men 1-mart kuni kechki payt Sherdan ishdan chiqib, Priamoy aeroportga bordim. Ravna o'yinda aeroportda edim. 21:37. 2-martga o'tgan kechasi 00:45 da uchib ketib, 23:30 da qaytib tushdim. Soat 23:34. Bu bilan nima demoqchiman? Bir sutkada bemalol yangi migratsionkalarni olib, ro'parosi 24 soatda men Peterga qaytib keldim. Agar siz ham xohlasalaringiz, shunday nima qilishdi? Mana shu videodan hamma o'zingizga kerakli bo'lgan savollarni ko'rishingiz mumkin. Yana qandaydir savollar qolgan bo'lsa, kommentariyaga yozing. Biz albatta javob berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan Rahmonov aviakassasi, Rahmonov komandasi va men Iskandar bo'ldim. Kamaga assalomu alaykum. Rahmonov aviakassasining ishchilari, o'zingizni tanishtirasizmi? Yaxshi bo'ladi. Iskandarda hamma taniydi o'zi meni. Makedonskimi? Ha, akang yo'q, makedonskiy emas. Qanday? Iskandar bu Iskandar. Riganskiy. Конечно, hech qanday kopirovaniyasi, hech qanday ikkinchisi, dublirovaniyasi yo'q. Iskandar bu Iskandar. Original esa, original. Уже akang kuchaydi hamma taniydi. Так, endi ikkinchi ishimiz bilan tanishtiramiz. Qani? Qani? Ismingizni aytasizmi? Tanishtiradimi o'zingizni? Davlat? Aytin, tanishtiramiz. Mani ismim Davlat. Mani ismim Muhabbat. Xo'p, siz qayerdansiz? Men Samarqanddan. Samarqand qayerdansiz? Samarqandda Registon tumanida, shahrida. Shahrdan nimaydi? Xajirdami? Xajirdami? Nechinchisiz? Mana 99. 99. Последний patron deydi. Bo'ldi. Endi men bilan tanishtiraman. O'zim bilan tanishtiraman deganim, men ismim Muhabbat. Muhabbat. Instagramda polna lyubvi. Ikkita bola, ikkita qiz bor ofisimizda. Rahmat aviakassada. Вот сейчас уже про себя напомнил Марку. Не просрочно. Спасибо. Спасибо. Наша главная хызчы бұдан ғабдаш таныштырамыз. Яқшы қыз, өзің таныштырасыз ма? Яқшы қыз? Өзің таныштырамыз? Отстань от меня. В смысле?
Tanıştırayım mı sizinle? Yok, ne хочу. Не хочет она. В общем, я tanıştırıp çıkamam. Durdana Kudrat kızı. На данный момент занимает должность главного кассира. Что я могу сказать? Последний патрон Бухан. Спасежи кыз. Мендей. Все. Всем пока. Rüstemege şunu toplasa da kuyu varsa. Sen bize pakar. Bunu kanda uçuradı? Tepanı basın yani.